Barchangiz yalangalay, assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini men Otkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolimiz Buxoro avtomobil bozoridan Lacetti Gentra narxlari bo'lib o'tadi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 12 iyun 2022 yil. Bugun yakshanba kuni barcha turdagi avtomashinalarni siyomkasini qilamiz hamda hafta davomiga 2-3 videorolik qilib qo'yib boramiz. O'ylaymizki, videoroliklarimiz sizlarga manzur bo'ladi. Videoni qo'llab-quvvatlash uchun like tugmasi hamda podchasa tugmasini bosishni unutmanglar. Xo'sh, bugun yakshanba kuni Lacetti Gentra narxlari hamda sotilgan va qaytgan avtomashina narxlaridan bo'lib o'tadi videoroliklarimiz. Qara, videoga marhamat. Hozir esa Lacetti Gentra narxlari bo'ladi. Mana Buxoro avtomobil bozorini xo'sh ertalabki ko'rinishi. Buxoro avtomobil bozoriga yetib keldik. Siyomkalarini boshlaymiz. Qani, videoga marhamat, qo'llab-quvvatlaysa degan umiddaman. Mana izobunacha sizlarga birinchi avtomashinasidan ko'rsatishga boshlaymiz. Gentra avtomashinamiz 12 iyun 2022 yil. Xo'sh, 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Gentra avtomashinamiz metan gazlari bilan motor mana ishlab turibdi. Konditsioner, rullar gidravlika, ABS. 4-chi pokolena metan gazlari bilan jihozlangan. Xo'sh, motor holatiga gap bo'lishi mumkin emas. Saka diskalar o'rnatib qo'yilgan, balonlari yangi, yumshoq balonlarda. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, luklari bor. Eshiklarimiz knopkada o'zini zavodskoy akvaprintlari bilan jihozlangan. Xo'sh, chixonlar kiygizilgan. Korobkamiz avtomat, avtomashinamizga linoleum tashlangan, yurgan yo'li 29668 km. Mana ichki salonlar. Avtomashina egalaridan. Nomer beramizmi generalniga aka? Bir olgan odam mazza qilib mensin, 39 bilan aka. Boshqa mashinalar ham aka, o'zim tomosha qilganda. Metan gazi bor. Hamma narsa bor. Endi olgan odam bir ish bo'lmasa bir 3 yil zapasga tushgan ekan, damkrat, balon kluch. Xo'sh, orqa yuk xonaga suv tegmagan. Nomer 39 ekan, auksion. Xo'sh, buni kraskasi qana aka? Kraska 100% radnoy. Yili 2000. Texpasport 18, kuzov 19. 18-inchi yil oxirida. Ha, yurgan 29 mingta. Kraskasi yo'q. Pulni nech pul so'rayapsiz buni? 13 ming so'ralyapti. Kelishtirib beramiz, ha aka? Ha. Avto kredit qilib beramiz. Barter ham bo'ladimi yoki bo'lmaydimi? Yo'q, aka. Naqd va avtokreditda. Telefon nomeringizni ayting. 93-lik. 136. 136. 39. 39 kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar avtomashina egalaridan. Mana aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi avtomat korobka 2013-yil ishlab chiqarilgan. Xo'sh, Lacetti avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Xo'sh, mana. Братан, для вас вот 13-й год. Mana bizda bir podpischigimiz shu Lacetti avtomat so'raganlar. Konditsioner, rullar gidravlika, 4-chi pokolena propan. Metan gazlari bor. Motor 1.6 объём двигательлик моторда. Diska, saka diska, balonlari yangi ekan. Altair balonlarda. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Mana luklari bor. Eshiklarimiz knopka. Zavodskoy akvaprintlar. Chixol kiygizilmagan. Korobkasi avtomat, xo'sh, audio sistemalari ham bor. Mana ichki salonlari ideal holatda. 4 balon yangi ekan. Orqa yuk xonasini ko'rib o'tamiz. Damkrat, balon kluch, zapaskani joyiga tabletka qo'yilgan, gaz balon, propan gaz balon. Mana shu oq rangdagi Lacetti avtomashinamiz. Xo'sh, aka, yili 2013, yurgan 200 necha mingta dedingiz? 230 mingta. Ha, kraskasi toza. Kraskasi toza. Pulni necha pul so'rayapsiz aka? 8700. 8700 kelishamiz, ha aka? Kelishamiz, savdosi bor. Telefon nomeringizni ayting. 93-lik. 621. 22-32. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Shokrangdagi Lacetti avtomashinamiz. Mana izoblasa,
avtomobillar sizlarga qora rangdagi Gentra avtomashinasidan ko'rsatamiz. Short spravka 2 kun bo'lgan chiqqaniga avtosalondan. 22 short spravka Gentra qorasidan minaman deganlar bo'lsa agar, mana avtomashinamiz konditsioner, rullar gidravlika, ABS, yoqilg'isi benzinda, motor holatlari chang o'tirmagan. Diski, saka diski o'ziniki, balonlar, o'zini radnoylar. Salom. Shuna izolyatsiya bo'lmagan. Luklari bor, eshiklarimiz knopkada. Mana ichki salonlari. Xo'sh. Avtomashinamiz. Sizning abagraflari ham bor ekan. Sidenin abagrafları hem bu. Üçüncü payısı avtomat korobka Gentra avtomashinasından. Xoş damkrat, balon külüç servisinin knişkaları. Evet. Zapaskalar düşmedi. Şmaraşı Gentra avtomashinamız. Aka 22 neç kilometre yürüdü? 15 kilometre ha. Pulu neç mesele yapsın? 15 yani. 15.500 ha. Gelişemiz ha ka. Telefon numarı zaten. 90. 90'lik. 715. 85. 00. 00. Kim ge makul besa bana. 2 küllük. Moşuna. Ukrayna'daki Lasetti avtomobilini sanırım. Bukhara avtomobil bozordan. Lasetti Gentra'lar qatoridan. Xo'sh, konditsioneri bor, rullari gidravlika. Xo'sh, ABS. 3-chi pokoleniya metan, 1.8 ob'yom dvigatellik motorda avtomashinamiz. Diski Euro, balonlar yumshoq, yangi balonlarida. Shuma izolyatsiya bo'lgan. Eshiklarimiz knopka, avtomashinamiz pozitsiyasi 1-chi pozitsiyada. Korobkamiz mexanika, avtomashinamiz chuqur kigizilgan, ninolim tashlangan. Mana shu oprangdagi Lasetti avtomashinamiz. Metan gazlari bor, zapaska bor. Mana yon tomondan ko'rinishi. Kraskasi qaray buni aka. Polnar switch bo'lganmi? Polnar kraska switch bo'lgan yili 2009 yurgan qancha? 300 ming ta. Pulni necha pul so'rayapsiz uni? 6.5 ming bo'lsa beramiz, ha? Ha, telefon nomeringizni ayting. 97lik. 487 5587. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Xo'sh, kanal nomidan kelgan mijozga yana tushib beramizmi aka? Yo, oxiri 6.5 mi? Yana kamera o'tib beramiz, ha. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana aziz do'stlar, sizlarga avtomashina egalaridan ko'rsatib o'tamiz. Gentra Choco Sweet'dagi. Navoiy viloyati qayerdan? Navoiy shahrimi, Karmana tumani. Konditsioneri bor, rullar gidravlika, 4-chi pokoleniya metan, ABS. Avtomashinamiz motor holatlari ajoyib. Gentra 1-chi pozitsiyada. Mejigarlari bor, diski o'ziniki, balonlar ham o'zining radnoy balonlari. Shunga bo'lgan ekan avtomashinamiz. Eshiklarimiz knopkada. Chiqol kigizilgan. Sidin abagreflari bor. Audio sistemalari bor. Mana orqa salonlar. Mana shu oq rangda Choco Sweet'dagi Gentra avtomashinamiz. Mana metallari. Zapaska tushmagan aka. Zapaskasi tushmagan. Mana shu Choco Sweet'dagi Gentra kraskasi qaray buni aka. Shu pasaj tarafi orqa eshikkami? Ha, petnosi bor. Yili 2020 yurgan necha kilometr? Yurgan 41 ming ta. Pulni necha pul so'raymiz endi buni aka? 12 ming. 12 ming so'raymiz. Kami bu. Tushib beramiz, ha? Ha. Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 90lik. 252
732 18-22. Kim makul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. O'sha avtomashina egalaridan. Gentra avtomashinamiz. Mana aziz o'g'lonlar, sizlarga Oqrayondagi Lacetti avtomashinasidan ko'rsatishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Lacetti avtomashinamiz. Xo'sh, bir объём dvigatellik motorda konditsioner bor, rullar gidravlika ABS. O'sha 3-chi pokolenya metan gaz bor. Avtomashinamizni motor holatlari. Diske, saka diske. Balon holatları. Diskan razmeri ne içiyorsan bunlar? Azı körü bitemez. 225'ke 55 er 17 razmer akan. 17 razmer de. Eşikler nasıl ki ne yapıyor? Ha, tül bakamadım. Çol ki güzülgen, en oğlum taşlanma kan. Evet, ana avtomashinamiz to'liq ko'rinishi zadni vid kameralar bor. Ochilmaydimi? Ha, qo'y. Büyük büyük xonasi. A? Yaqqa ochma. Ha. Taka kraskasi qanday bo'ladi? Oldi ikkita kril kraskasi bor. 2012 dedingiz, yurgan necha kilometr? 300 ming. Chista halol 300 ming yurgan. Ha, pulni necha ming so'rayapsizlar? 6800 kelishamiz, savdosi bor. Tushib beramiz aka. Telefon nomeringizni ayting. 99lik 223 11 17. 223 11 17. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Bek Buxoro. Mana shu Lacetti. Mana aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Gentra avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz, avtomashina egalaridan. Qo'sh. Biri 1.5 объём двигателлик моторда кондиционер, рулар гидравлика, ABS, 3-чи поколение метан газлары бор. Автомашинамыздын мотор ҳолатыга суу тегмеген, юулмаган, дискасы евро диска, баллонлары өзүнүн родной баллонлары да. Шума изоляция бөлмөгөн, эшиктерибиз кнопка, чехол кийгизилген, сиденье обогрев, коробка механика, позициясы 1-чи позициядан. Birinci pozisiyada. Metan gazları bor. Zapaska düşmegen, damkırat, balon kuluçları. Joy joy da. Avtomaşinamızın yan tamamından tülük görünüş. Görünüşü. Hoş, akı yılı 2000. 19. Tek pasport 20 mi 19 mu? 19'ga 20. Yurgan neç kilometr? 300 mingda yurgan yo'li. Kraskasi bormi? Yo'q. Kraskasi yo'q. Pulni nech pul so'rayapsiz endi? 11 ming. Kelishamiz, ha, savdosi bo'lib tushib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 88lik. 88lik 307. 307 92 95. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar avtomashina egalaridan. Aziz obunachilar, sizlarga oq rangdagi Lacetti'dan ko'rsatib o'tamiz. Pozitsiyasi 2-chi pozitsiyada, mexanika korobka. 1.8 объём dvigatellik motor, konditsioner, rullar gidravlika, ABS. 4-chi pokolenya propan gaz maka. 4-chi pokolenya propan gaz. Avtomashinamiz motor holati ajoyib. Diskamiz Euro, balon holatlari ham o'rtacha holatda. Shuma izolyatsiya bo'lgan. Eshiklarimiz knopka. Takva printlari o'zining zavodskoyi, chihol yaxshisidan kiygizilgan. Shimali burulladan o'rnatib qo'yilgan, Captiva richaglari bilan. Chihol bor, ninolim bor, rezina tashab qo'yilgan avtomashinamizni. Mana kamera emas. Pultlari bor. Mana shu. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa agar, hozir akamizdan telefon nomerlarini olamiz. Damkrat, balon kuluç, propan tabletkalar, orqa yuk xonayam ezilmagan. Mana zadni vid kameralari ham bor. Ish kraska qanday bunga aka? Kraska polnoradno, yili 2000 11. Yurgani 67 ming. Yurgani 67 ming. O'zing yurgan aka? Ha, pul. Любой проверка, любой joyga tekshirsa
mümkün diyorlar. Pulun hiçbir şey yok senin bunu. 8 yarım kilişemiz ha ki? Kilişemiz. 8 yarım bin dolar sağda olsa bu kiliştirip veririz. Telefon numarı zaten. 97'lik. 306. 006. 0003. 0003. Kimge makul böyle dedik olmasa alakaya çıkarsınlar. Ukrayna'daki Lacetti avtomaşinamız ikinci payı istedim. Manayza obunaşlar sizlere 2021 yılda işlep çıkarılgan Gentra avtomaşinasından kursatıp etmemiz. Avtomaşina egelerden hoş. Avtomaşina yotken moşunayken bana motoru gözünün çayları bile durdu. Egelerden kondisyoner ABS bu. Rollar gidiyorlar yokulgısı benzinde. Bana avtomaşinamızda tüylük kumluşu motor konasını. Diskamız Euro, balonlarımız bizim radnoy balonlarda yangi turibdi, holati ideal. Assalomu alaykum. Eshiklarimiz knopkada, shol kiygizilmagan, korobkamiz mexanika. Pozitsiyasi aytib o'tganimizga o'xshab, birinchi pozitsiyada. Mana shu Gentra avtomashinamiz. Zapaska düşmeyen damkı, balon tülüşle, brezgavikle, köyüş. 877 numarada ekran. Bana şu bana, Gentra. Köyüş, yıl 21, yürüyen neç kilometre? 1,5 bir yarım bin kilometre ha? Kraska stoza. Pulun hiç bir sürü silahı. 11600. Kilişamız. 100'ü. Ha. 100'ü ötüledi, 11500 gibi yerlerdi. Telefon numarı zaten. Aytın numarı. 94'lik. 248. 35-55. Kimge makul böyle de gömbese. Alakaya çıkarsınlar. GC1'deki Gentra avtomashinamız. Mana izi obunaşlar sizlarga Ukrayna'daki Gentra'dan körsatıp ötamız. Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'y, rullar gidravlika konditsioneri bor. 4-inchi pokolenya propan gazlari bor. ABS. Avtomashina egalaridan. Diskasi Euro, balonlar yumshoq, balonlar o'rnatilgan. Balonlar holati yangida. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Eşiklerimiz knopkada, çol kiygizilgan, ninolim taşlanmagan, korobkamız mexanika, pozitsiyasi birinchi pozitsiyadan. Pozitsiyasi birinchi pozitsiyadan avtomashinamiz. Propan gaz balon. Zapaska tushganmi, tushmagan ekan. Orqa yuk qolayam. Yani de holat keturibdi. Avtomashinamiz yon tomondan mana to'liq ko'rinishini bir ko'rsatib o'tamiz. Aka, yilan 19-yiz yurgan necha kilometr? 63. Yurgan 63000 km. Kraskasi toza? Toza. Kraskasi toza. Pulni necha pul so'rayapsiz? 11000 deymiz. 11000 aytilibdi, kelishlari. Ha, telefon nomeringizni ayting. 93'lik 960 51 54. Xo'sh. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, avtomashina egalaridan ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Mana aziz obunachilar, sizlarga Stalnoy svetdagi Lacetti avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan savollik paketimiz. Konditsioneri bor, rullari gidravlika, ABS, 1.8 ob'yom dvigatellik motordan 4-inchi pokolenya metan gaz bilan jihozlangan. Balonlarımız e'tibor beramiz, yangi day, diskasi Euro. Assalomu alaykum do'stlar. Shuma izolyatsiya bo'lmagan. Eshiklarimiz knopkada. Eshiklarimiz knopkada, chiqolli kiygizilmagan. Muzikasini pasaytiramiz. Pozitsiya birinchi pozitsiyadan. Chiqol kiygizilmagan, ninolim tashalgan, rezina tashab qo'yilgan. Mana avtomashinamizni mana to'liq ko'rinishi. Yon tomonidan. Orqa yukxonani ko'rib o'tamiz sizlar bilan birgalikda. Metan gazlari bor. Damkrat, balon ključ. Zapaskasi bir marta tushgan. Orqa yukxonasi ham ajoyib holatda ekan. Mana shu mana
stalnoy svetdagi Lacetti. Aka, yili 11 dediz. Yurgani nech kilometr? 1 kuruk. Yurgani 1 kuruk. Kraskasi? Kraskasi orqasida pitnosi bor. Pulni nech pul so'rayapsiz? 8500. 8500 dollar savdosi bor. Kelishtirib beramiz, aka. Ha, avtomashina egalaridan telefon nomeringizni ayting. 93lik 733 23 33 23 30. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Lacetti avtomashinasi.